Папуля, keldim man. E, onangni. Bacham, Ne qotyapsiz? Tualetchi odamidi. Salom ber, unutdingmi sen, ha? Salom berolmaysanmi? Dadangman-ku. Nima bu bo'lish? Ada, bu zamon talabi. Hozir hamma bolalar shunaqa. Men ham ko'chaman bolalarga o'xshagan. Кочинский man, tushunyapsizmi? Oyog'ing tushirib to'g'ri o'taqay. Ada, bu oyoq hayotda tushmaydi. Понятно? O'rganib oling. Dadang ayol ko'tarasan? Ayiraman, ayol. Ayiraman. Ye, hamsiya, yana nima vaqir? Hamsiya, nima, man chaqirmay o'tiribsiz uni? Telefonda pul tugagan. Oy boshqa hozir. Ha, bepul сообщение tashlasangiz, o'zim qaytib chiqaman-ku. Shunga ham pul yo'q-da. E, nimaga o'tiribsiz o'zi buni? Tilig'ini ko'ring buni. Ber aka. Nima gap, ada? Kim bu chol? Ye, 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 ye. Nima o'tirish bu, jiyan? Menga qarang, ko'chada mana shunaqa erkin o'tiriladi. Ko'rdingizmi? Torting. Erkin, erkin tortavering. Erkin. Ha. Dada, amaki, kechiringlar, qayinda arada shunday kallam qochadi-da, ko'chada ko'rgan narsalarim qilgim keladi. Oxiri tushunib yetding, пацан. I, ibi, ibi. Hamsiya? Ibi, ibi. Uzr, ozgina berilib ketibmiz.